Lola Karimova Kaliforniyadagi eng qimmat qasrini sotdi. O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning qizi Lola Karimova o'zining Beverly Hillsdagi taxminan 4450 kvadrat metrlik Lepali nomli saroyini 36 million dollarga sotib yubordi. Ushbu hudud Kaliforniyaning eng qimmat hududlaridan biri hisoblanadi. Bu haqda The Wall Street Journal xabar berdi. U 2011-yilda Los-Anjeles hududida ko'plab hashamatli uylar qurgan Gigi va Bella Hadidning otasi Muhammad Hadid tomonidan qurilgan. Uy Beverly Hills mehmonxonasi ro'parasida joylashgan bo'lib, qo'lda o'yilgan fransuz ohaktosh fasadiga ega. The Wall Street Journal nashrining yozishicha, ushbu hashamatli saroy 2013-yilda deyarli 33 million dollarga yaqin xarid qilingan.